Baraka topkurlar, baraka topkurlar, bo'ldi. Qanchagachom sabr qilish mumkin? Вот qanchagachom sabr qilish mumkin? Sukut alomati rizo dedinglar. Hop dedim, indamadim. Bonu opa, siz qanaqa bunaqa ish qilishingiz mumkin dedinglar. Hop dedim, indamadim. E qo'y, nima keragi bor? Mana shunaqa детский narsalarga ishonadigan odamlar ham bormikan dedim. Umuman Instagramga, storiesga hech narsa demadim, gapirmadim. Qanaqa qilib sun'iy intellekt bilan mani o'xshatishinglar mumkin? Ay, eyligi ko'rinib turibdi-ku, может, хватит уже. Mashini olib kesib tarqatinglar, o'sha haromi, sut harom, sut emgan haromilar. Mana shuni olib tarqatinglar. Mana aqllaring yetsa, shuni olib tarqatinglar. Man bittasini ushladim, u chiqarmagan lekin u bolada ayb yo'q, просто shuni olyapti-da, Telegram kanalida sotyapti. Yo, yoki sizlar o'ylaysizlar, man bormadim, ustidan yozib bermadim deb o'ylaysizlarmi? Yo'q, hech kim topa olmaydi bunaqa narsalarni. Man o'zim qidirib bitta akkaunt topdim. U bola bilan gaplashdim. Mana shunaqa qilib turdi. "Opajon, jon, opajon, Xudoni zorini qilaman, iltimos, qo'ymang mani profilimni" dedi. Xo'p dedim, qo'ymash. Yosh детский bola, maktabni bitirgan bola. Nima qilaman dedim, qo'ymadim. To'g'rimi? Storiesga yozib qo'ydim. "Qo'yinglar, bo'ldi, qilinglar" dedim. Mana shu narsani tagiga yetmaguncha qo'ymayman deb boshladimda, keyin qo'y dedim. Komandamdagi bolalar ham aytdi, "Kerak emas, Bonu, nima qilasan?" dedi. "Sani odamlar yaxshi ajratadigan, farosati ishlab ham aql ishlaydigan odamlar ajratadi-ku" dedi. Bo'ldi, nima keragi bor? Ezvordinglar-ku. E, nima qilay? Bundoq ochib ko'rsatib beraymi уже? Nima qilay? Jonimga tegdi to'g'risi bu narsa. Уже подписчиklarim rostdan ishonib qolayotgandan keyin mana shunaqa gapirishga majbur bo'ldim. To'g'risi, надоели уже. Nima dedi? Tugab qoldi-da. Bitta gap aytaymi? Man nimanidir qilib qo'ysam, chichib qo'ysam, ha, chichib qo'ydim deyman. Uzr ming bor qo'pollashayotgan bo'lsam ham, qilib qo'ysam nimanidir, bundoq chiqaman, "Uzr, o'rtoqlar, da, mana shunaqa bo'lib qoldim." Mani biladigan, mani qanaqa xarakterim, мужик ligini biladiganlar tan olishadi buni. Da, nimadir olib qo'ydimmi, olib qo'ydim deyman, qilib qo'ydimmi, qilib qo'ydim deyman. Lekin mana bunaqa уже yemagan somsamga mani xalq, mana mehr bilan yaxshi ko'rgan xalqi ko'zida yomon ko'rsatib qo'yayotgan harom sut emgan haromilar, narigi dunyoda javob berasanlar. Inshaalloh javob berasanlar, lekin man уже bo'ldi, man to'xtadim. Hech kimga hech narsani isbotlamayman уже. O'zi manga buni eng yaqin, даже mani yaqin odamlarim ham Isbotlashing shart emas. Hozir 21-asr. Ko'rayotgan bo'lsanglar, o'lgan odamni rasmini tiriltirib gapirtirishyapti-da. Endi bu qizdan nima xohlaysizlar? Man buni har bitta burchagini ko'rgan qizman-da, to'g'risi. Bitta gapda mana tugab qoldi. Eng qiziq joyida. Yo'q, qanaqa qilib sizlar qora bilan oq farqiga bormasligingiz mumkin? Man shuni to'g'risi tushunmayapman. Man bitta odamlar biz baqirib gapirayotganimizga Qora bilan hayron. oqni ham qo'y, qo'pollashsam bo'ladimi? Mayli, bundoq qilib turaman. Qaranglar, mana man sizlarga hozir, Bonu aytolmayapti, man sizlarga aytaman. U videoda osilgan ko'krak bilan, nima desam ekan? Qanaqa tushuntirayman u gapni? Bonuda unaqa emas. Charchab ketdim. Bonuni ko'rib man уже asabiylashib ketyapman. Ya, to'g'risi, yaqin odamim ham menga aytdi, "Qo'y, nima qilasan, kerak emas unaqa." Man unaqa narsalarga ishonmayman, kerak emas deyaptida, tushunasizlarmi? Hamma yaqinlarim, mani tanigan yaqinlarim aytyapti. Gap sizlar menga ishonishinglarda ham emas, man bilaman, chunki man o'zim emasman. Mani yaxshi ko'rib, sevib kuzatadigan xalq, bilmayman, balki sizlar mani hayotda ko'rmaganinglar uchun shunaqa deb Narsani o'ylayotgandirsizlar. aytay, o'sha videoni ko'rganlar, qaranglar. U telefon Redmi telefonda olingan, to'g'rimi? U paytda face up yo'q edi-ku, yuzi face up qilingan rasm. Shu paytgacha jim turdim, hayo qildim, qo'y dedim, tupurib qo'y shunaqalarga, nima keragi bor dedim, детский larga aralashib dedim, lekin уже все, rostdan man bo'ldi, man shu tema shu yerda bugun San turadi. hayo qilyapsan, sani gapirayotganlar hayo qilmayapti. Gapiraver o'sha uchun. Astag'firulloh, ilohim, mana shu yerda omin qilyapman, ilohim deb ketdi. Yoki qo'rqamanda birovni Qo'y, anaqa qarg'ama, qilishga. qarg'ama. Qarg'agim kelmayapti, lekin ilohim, seningdan, opangdan qaytsa mana shunaqa tuhmat balosi qaytsa, ilohim. Bilmayman, balki qayerdadir man yomon nimadir gunoh qilib qo'ygandirman, balki kimnidir dilini og'ritib qo'ygandirmanki, manga hozir shunaqa yemagan somsamga pul to'layotgandirman balki. Lekin уже to'g'risi man charchadim. Kuniga mingtalab odam, 1,5 millionta auditoriyani man живой yiqqanman, tushunyapsizlarmi? Bu har bittanglar man uchun judayam qadrlisizlar degani. Man hozir bu vaziyatda уже olib chiqmasam, sizlarga befarq bo'lgan bo'lardim. O'shaning uchun man majbur bo'ldim olib chiqishga, to'g'risi. Man shu paytgacha bir qanchadan bir bo'lyapti bu уже tema, 5 oymi, 4 oymi, уже olib chiqmasam. To'g'risi, уже не только man, уже o'rtoqlarim ham Biz ham charchab уже ketdik bu charchab temadan, to'g'risi. Не только mani direktimga, bularni direktiga ham tashlashadi. O'rtog'ingiz deb tashlashadi. O'rtoqlar, bo'ldi, ozgina, ozgina miyalarni ishlatinglar, iltimos, bu temaga boshqa qaytmanglar. Aqlinglar yetsa, mana shu videolarni olinglar, tarqatinglar xohlaganinglarcha. Уже manga, to'g'risi, вообще farqi yo'q. Montajni o'xshatgan bo'lsangiz ham, ko'rib o'tirgan bo'lsangiz, lekin FaceApp o'xshatgan. Harom pullaringiz hamma yog'ingizdan teshib chiqsin, hamma yog'ingizdan. Bilmayman, u harom pulni qayerga ishlatish mumkin, eng qizig'i. Yonimga kelsa, makillaydi, tizzalab makillaydi, ishonsizlarmi? Lekin o'sha gap, не дай бог topib olsam, man hali bu ishdagilarni bo'ldi, yopib yubordim degani emas bu. Не дай бог topib olsam, xo'pmi, chiqinglar.